Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Qotil deganda faqat odam o'ldirgan kishi emas, odamni nobud qiluvchi sabablarni tug'dirgan kishi ham tushuniladi. Unday demoqchi emasman. Mayli, unda quloq sol. Nega men yer yutkir traktorlarda kezib yuraman? Sababi shuki, nasha izlayman, qora dori axtaraman. Tilhayo seskanish bilan otasiga boqqan edi. Padar qo'l siltadi. O'g'irlash uchun, yo chekish uchun degan xayolga bormanglar. Men shunaqa bir maxfiy xizmatga yollanganman. Majbur bo'lganman shunga. Iroqliga tog'li rayonlardan tez-tez nasha keltirib turishadi. Bu yerda esa kontrabanda spirtlari arzon. Qaytishda spirt olib ketishadi. O'sha kuni menga xabar berishdi. Falon-falon nomerli zil mashinasida kartoshka boryapti. Taxminimizcha qoplardan birida nasha bo'lishi kerak deyishdi. O'sha zilda sen ham bor eding, Zafar. Kartoshkalarning puliga qancha dori olsak bo'lardi deysan. Buni bilmadim-u, lekin qoplar orasidagi nashaning puli 20 ta kasalni davolash uchun plus vrachlarga ham ulbul berishga yetardi. Yolg'on. Otam hech qachon nasha sotmaydi. Bortga chiqqanimda yo'q nashaning hidini oldim. Burnim itlarnikidan yaxshi ishlaydi-ku, biroq topolmadim. Qoplarni uloqtirdim. Ichkariga yo'l ochdim. Baribir ulgura olmadim. Balki eng ostida bo'lgandir. Tuhmat. Nasha borligini sizga xabar bergan kishilar nega biron posta to'xtatishmadi? Gapingdan sutkida kelyapti. Bilib qo'y. Giyohvandlik savdosiga qarshi kurashda dorini sezgandiroq ushladimi? To'rga bir yoki ikki kishi tushadi. Agar shoshmasalar, asta-sekin 10-20 talab odam ilinadi. Laqqa baliq it baliqdan keyin. Achinarlisi shuki, men mashinada nasha yo'qligini aytishimga qaramay, ular otangning iziga tushib bo'lishdi. Balki hozir qo'lga olishgandir ham. Kimning telefon nomerini bilasan? Hech kimnikini. Hozir sotka ko'paygan. Undan ham yo'qmi? Yo'q. Oltiboy akaning gapini tinglaganim sayin, meni allaqanday sovuq, etni junjiktiruvchi suv o'z tobiga tortib ketayotgandek edi. Gap chin bo'lsa, jinoyatchi aslida biz, men, otam va Mahmud aka. U esa giyohvand moddalar savdosiga qarshi kurashuvchilarning iskovchi edi. Otang spirt haqida gapirganmidi? So'radi Oltiboy aka. To'g'risini aytaver. Men otangning qo'lga tushishi tarafdori emasman. Bir kishi tayinlagandi shekilli. Tushunarli. Oltiboy aka sigaret chekmoqchi edi. Dilhayo ko'z yoshini artib dedi. Dada, men ketaman. Achchiq qismatim shuki, deya Oltiboy aka sigaretni g'ijimlab tashladi. O'z qizimga o'zim sovchiman. Ketaman deysan. Erta indin javob ham berarman. Lekin ketishdan avval ayt. Seni Zafarga fotiha qilsam bo'ladimi? Bu achchiq qismat emas, dada. Javob berdi Dilhayo dadillik bilan. Kimga turmushga chiqishimdan qat'iy nazar, to'yimda bo'lmasligingiz achchiq. Nafasingni issiq qil, qizalog'im. Men nima ishlar qilib yurganingizni yaxshi bilaman. O'yin oxirida sizni ham qamoq kutyapti. Qachon dadamni ushlab ketishar ekan deb yurak hovuchlab yashayman. Bunday do'zax azobiga boshqa chidolmayman. Eshityapsizmi? Baribir sizni qamashadi. Oltiboy aka mulzam bo'lib qoldi. Qizi ovozini yana bir parda ko'targach, eshik derazasiga xavotirla ko'z yugurtirib, labiga barmoq bosdi. Sening oldingda aybdorman, qizim, dedi u Dilhayoning boshini silab. Hech qachon kechirma meni. Dunyodagi eng baxtli oilaning eng baxtli qizalog'i bo'lishing kerak edi. Afsuski, umring chekka shahardagi bozorda o'tyapti. Bolaligingga ham hech kim havas qilmaydi. Men ham, Zafarning otasi ham qamalib ketsak-da, ikkovlaring baxtli bo'lishlaring kerak. Ertagayoq oshxonani sotib, ikkovingni Samarqandga yuboraman. O'zingizcha taqdirimni hal qila olmaysiz, dada. Biz ham o'zimizcha hal qila olmaymiz. Nega, qizim? Miyangni aynitgan boboshni ham ertagayoq yo'q qilaman. Men haqimda bilgan bilmaganini qulog'inga quygan ko'rinadi. U haqda gapirmang, dada. To'g'ri, u gapirishga ham arzimaydi. O'zini sher sanab yurgan to'ng'iz u.
qassob deb yuribsanmi la'natini? Go'sht orasiga nasha solib sotishini men ham yaqinda bilib qoldim. Iroqlining narkomanlari hech bo'lmasa yarim kilo go'sht olishiga hayron edim. Agar bir og'iz shipshib qo'ysam, hech kim boboshni qaytib ko'rmaydi. Dada, menga javob bering iltimos. Hozir ketmaysan-ku axir. Ertaga ketish uchun bugun javob olishga haqqim bordi. Oltiboy aka stolga qaytib o'tirdi. Ezg'ilangan sigaretiga achinib qaradi. Men ko'p narsani tushunib yetgandim. Faqat otam nasha olib kelgani yolg'on bo'lib chiqsa bas. Mirzamat aka Nexia'sida biznikiga qatnab qolganini o'ylab, yuragimda og'riq turdi. Mana, hamma balo nimadan boshlangan? Otam ham kelib, Mirzamat akadan urug'lik qarz oladimi? Nega birdan ketishga tushib qolding? Oltiboy aka qiziga norozi nigoh tashladi. Zafarga tegasan degani, jon-joningdan o'tib ketdimi? Bo'ldi dada, tilhayo ko'zlarini yumdi. Birdan ketishga tushganim yo'q. Buni yaxshi bilasiz. Nega jurtiga so'rayapsiz hayronman? Oltiboy aka dam menga, dam qiziga tikildi. Axir ota-onamning tashvishi bo'lmaganda, shu topda mendan baxtli inson topilmasligini xayolimdan o'tkazdim. Baribir ichimdan quvonchga yo'g'rilgan nimadir toshib kelardi. Dilhayoga qanday er bo'larkanman? Nigohimni beixtiyor qizga qadadim. Balog'at yoshiga yetganimda xayolimda band bo'lgan go'zal bir oilani esladim. Badavlat, bashang kiyingan, sipo qaynota, o'rta yashar, husn malohat tark etmagan, istarasi issiq qaynona, bir o'g'il ikki qizi va men kuyovi. Hammamiz dasturxon atrofida jamuljammiz. Nekadir tevarakda bulutlar suzib yuribdi. Judayam xayolparast ekanman, degim keldi. Yaxshigina gaplashib oldik. O'rnidan bir boshqacha shasht bilan turdi Oltiboy aka. Masala pishgan ko'rinadi. Albatta yoshlar shamol. Biz terakmiz. Ikki tomondan ham harakat bo'lishi kerak. Qizim to'g'ri aytdi. O'zlaringcha to'y boshlay olmaysanlar. Dilhayo, chamadonimni olib chiq. Qiz qovog'ini uyib xonasiga kirib ketdi. Zum o'tmay katta malla chamadon ko'tarib chiqdi. Oltiboy aka qulflarini sharaqlatib ochib yubordi. Yarmiga kiyimlar taxlangan, yarmida bog'lam-bog'lam lotereyalar ko'rindi. Bularni 3 kun taxladim, dedi o'g'ri. Matematikaga oid kashfiyotim shu ediki, butun olam, insoniyat, barchasi hali hech kim hisobini bilmaydigan darajada raqamlangan. Ya'ni har bir voqelik sonlarda o'z ifodasini topadi. Bu ma'lum bir hodisalarni matematik yo'l bilan oldindan bashorat qilish mumkin demakdir. Omad kalitida jackpot 300 millionga yaqinlashganda har hafta teleboshlovchining qo'liga ilashadigan shar raqamlarni o'rganib chiqishga qaror qildim. 2 hafta ichida biroz adashdim xolos. Bu gal hisob-kitobim chakki emas. Chiptalar ham ozmunchami? Ma Zafar, bularning bari seniki. Qo'ling yengilmi? Dilhayo esa hali ham boshini ko'tarishni, ochilib yayrab o'tirishni istamasdi. Menimcha bitta shu qizning siri qoldi, dedim ichimda. Tunni shu yerda o'tkazdim. Ertaga yo'q boshpana topishga ahd qildim. O'yla qolsam ham semiz xotinning karvon saroyida bo'lajak qaynotamning ijara xonasida qolishni istamasdim. Baxt masofasi bilan go'zal edi-da axir. Lotereyalarni eski qopga joylab, hovliga chiqqanimda Dilhayo izimdan keldi. Zafar aka, dedi iymanibgina, dadamdan xafa emasmisiz? Agar manavlarga 300 million yutuq chiqsa hech xafa emasman. Hazillashdim darhol. Ikki yutuqdan birini tanlashingizga to'g'ri keladi. Jiddiy gapiryapman Zafar aka. Siz hali dadamning fe'lini yaxshi bilmaysiz. Ikki yutuq? Iye, hali yana bitta yutuq bormi? Ana, Dilhayo ishora qilayotgan derazaga boqdim-u, hayratdan qopni tashlab yubora yozdim. Ertalabki quyosh yarqiratgan oynada Dilhayoning ajib siymosi aks etib turardi. Jilvalanayotgan oftobga, oynaga, oyna ortidagi oq pardaga bir-bir nazar soldim. Bular men yashayotgan moddiy olamning rad etib bo'lmas ashyoviy dalillari. Nega endi ikkisidan birini tanlarkanman?
dedim hamon qo'qqan qoziqday turib. Lotereyalar kartoshkamning puliga kelgan. Bu qiz esa Dilxayoning aksiga ishora qilayotib qizarib ketganimni payqadim. Bu ham kartoshkamning puliga keladi. Shunday tushundingizmi? Kulimsiradi qiz. Boshqacha tushunish kerak bo'lsa ayting. Men rozi. Shoxchan javob qildim. Ha, mayli. Qiz ko'cha sari yurdi. Endi men unga ergashdim. Ko'chada dedi. Zorimiz bor, zorimiz yo'q, Zafar aka. Qiz bola birovning xasmi? Momo bo'lib ketingi. Lekin dadangiz haq gapni gapirdi. Bir marta chuv tushirgan bo'lsa ham, maladets odam ekan. Dadangiz aytmaganda ham, e'tibor bergan bo'lsangiz, yulduzlarimiz to'g'ri kelib turibdi. Shuncha voqeadan keyin ham meni deysizmi? Ha. Uchta o'limdan qoliba, axir hammasi meni deb bo'ldi-ku. Uchta emas, to'rtta. Bolaxonada ham hayotim qil ustida turgandi. Lekin birortasi sizni deb bo'lgan emas. Xo'sh, bugun qayerda tunaysiz? Shu yaqin atrofdan kvartira topishim kerak. Sizdan uzoqlashishni istamayman. Siz bu yerlarda yangisiz. Ijara uyni o'zim topsam degandim. Dilxayo, dedim qopni tashlab, qizning qo'llaridan tutarkanman. Balki gapimga ishonmassiz. Men Iroqlikka kelmasimdan avval sizni uchratishimni sezgandim. Bunga javoban qiz shiringina jilmayib qo'ydi. Xushomad deb o'yladi chog'i. Albatta katta pul yutaman. Dedim qopni yana ko'tarib olib. Xo'p, aytganingiz kelsin. Ammo Zafar aka, sog'lik salomatlikni birinchi o'ringa qo'yish kerak. Onangizga pulingizdan ko'ra o'zingiz keraksiz. Shuni unutmang. Ikkisidan birini tanlash kerak. Dadamning fe'lini bilmaysiz dedingiz. 300 millionlik jackpotni yutsam, xayoliga nimalar kelishi aniq. Bu bilan dadangizni ayblab bo'lmaydi. Har qanday insonning ko'nglidan alamli afsus o'tadi. Dadam afsuslanadigan odam emas. E'tiroz bildirdi qiz. O'ylashimcha, siz matematik o'yinning bir bo'lagiga aylandingiz. Qanaqa matematik o'yin? Maktabda chala o'qiganman. Mendan ish chiqmaydi. Ish chiqqani uchun ham lotereyalarni sizga berdi. Adashmasam, dadam o'zi aytgan g'alati kashfiyotidan ko'ngil uzgani yo'q. Buni sir tutmadi shekilli. Hozir meni chaqirib qolmasidan tez-tez gapirib olay. Do'nda qilganda siz argumentsiz. Trik argument, tushundingizmi? Tushunmaslik ham gapmi? Umuman, argument nimaligining fahmiga ham bormayman. X, Y, Z deb eshitgandirsiz? Eshitganman. G'irt dardisar darslarni eslatadi. O'sha dardisarlar argument deb ataladi. Dadam jackpotni yutib olish uchun bor imkoniyatlarni ishga solib ko'rganga o'xshaydi. Masalaning javobi chiqish uchun argumentlardan biri trik odam bo'lishi va u o'z qo'li bilan o'ynash kerak. Tasavvur qilyapsizmi? Siz hali hech kimga ma'lum bo'lmagan sirli formulaning bir argumentisiz. Oho, meni o'rgimchak to'ri bilan o'rab tashladingiz-ku. Hayotning astari bunchalik qora ekanligini bilganimda tug'ilmasdim. Kechamda bu hali qora rang emas. Haqiqiy qora ranglar oldinda. Zafar aka, otangiz aynan boboshga nasha olib kelib bergan bo'lishi mumkin. Buning uchun menda dalil bor. Iltimos, Dilxayo, shu haqda gaplashmaylik. Tun bo'yi aloq-chaloq tushlar ko'rib chiqdim. O'ylasam yuragim siqilyapti. Otam rostdan nasha savdosiga aralashgan bo'lib chiqsa-yu, qamalsa enam ko'tara olmaydi.